Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz foydalanuvchilari. Demak, bugungi darsimizda ustav fondini shakllantirish va ta'sischi tomonidan kiritilgan ulushlarni qanday qilib shakllantirishni o'rganamiz. Va shuningdek, yana bank оборотkalarini ADNS programmasida qanday shakllanishini ham birgalikda o'rganamiz. Demek dastlab biz ustav fondini mana 400 milyon so'm deb shakllantirganini ko'rdik. Bu yerda ma'lumot orqali. Keyin bu yerda mana ta'sischilarimiz ikkita jismoniy shaxsdan iborat ekan. Birinchisi Boris Fury, ya'ni shu ustav fondini 100% deb oladigan bo'lsak, 4 dan 1 qismiga ega ekan. 25% qismiga ega ekan korxonaning ulushini hisobidan. İkinci tahsisçimiz Rahimov İbrahimjon, bu ustav fondunun 4'den 3 kısmına ega, yani 75% kısmına ega. Yani bir yerde summa görmüştü oladigan bo'lsak, ustav fondumuz 400 milyon so'm görmüştü şakillenendi bir yıl davomida degan bo'lsak, bunu 100 milyon so'mi Borisovga tegishli ekan, 300 milyon so'mi Rahimovga tegishli ekan. Bular şu 400 milyon so'mni bir yıl sog'liq davri davomida ustav fondini shakllantirish shart. Agar bir yil davomida ustav fondi 400 millionga yetmay qolgan taqdirda ustav fondini qayta shakllantirib qo'yishi kerak bo'ladi. Demak, boshladik ustav fondini shakllantirish ADNS programmasida ruchnoy provodka orqali shakllanadi. Ya'ni ruchnoy provodkalar operatsiya menyusi orqali shakllanadi. Bu yerda mana operatsiya videni ruchnoy degan qismi bor. Shu qismiga kiramiz va shu yerda mana davlat tugmasini bosamiz. Endi bu yerda sanani kiritmoqchi bo'lsak, korxona ochilgan sanaga e'tibor beramiz. Bu yerda mana guvohnomamiz turibdi. Guvohnomamiz 7-yanvar kuni olingan guvohnoma bo'lsa, demak, ta'sischilar yig'ilish qarori ham o'sha 7-yanvar orqali qilib qo'yaveramiz. Sanasi 07/01/2021 yil. Bu yerda mana korxonamiz turadi. Summa degan joyga tegmaysizlar. Bu o'zi shakllanadi. Endi sadirshaniyaga ruchnoy provodkani mazmunini qisqacha kiritib qo'yasizlar. Ya'ni bu yerda korxona ustav fondini shakllantirish deb yozib qo'ysanglar maqsadga muvofiq bo'ladi. Xo'p, endi bu yerda sposob zapalnini ruchnoy bo'ladi doim, chunki ruchnoy provodka orqali shakllantiryapmiz. Endi bu yerda provodkani so'rayapti. Ustav fondini shakllantirganda debit 46 va kredit 83.30 shotlar orqali buxgalteriya o'tkazmalar beriladi. Xuddi shu provodkani programmada shakllantirishimiz kerak bo'lar ekan. Dabavit tugmasini bosamiz. Shot debit xohlasanglar 3 nuqta bilan kirib 46 degan hisob raqamni istab topishinglar mumkin. Endi ishni tezlatish maqsadida unga 3 nuqta bilan kirmasdan 46 deb o'zingizlar yozsanglar ham bo'ladi. 46 shotini subkontosi bitta bo'ladi. Ya'ni subkonto nima degani? Subkonto bu o'sha shotlar bilan bog'lanadigan yo'nalishlar degan ma'noni bildiradi. Ya'ni 46 ni maqsadi ta'sischini kiritib qo'yish, familiya ismi. Bu yerda mana o'sha subkonto 1 ga kirib, 3 nuqta bilan kirsanglar, shu yerda kontragentlar haqida ma'lumot kiritish imkoniyati paydo bo'ladi. Bu yerda kelinglar, biz papkalar bilan ochib, alohida tartibli hisob yuritamiz. Ya'ni bu yerda mana sazda dabavit gruppa degan joy bor. Shu yerga bossanglar, papka qo'shiladi. Ya'ni naymlaniga ta'sischilar deb yozasizlar. Okey deb bosamiz. Mana yana 3 nuqta bilan kirib, ta'sischilar degan papka ochiladi. Shunda shu papkani ichiga kirib, shu yerdan mana shu ikkita ta'sischini ism familiyalarini kiritib qo'yamiz. Ya'ni bu yerda mana dabavitni bosib, birinchi ta'sischimiz Boris Fury ekan. Fury Vazgenyevich ekan. Vazgenyevich.
Bu onda yuridik şahs mas, cismani şahs. Şunu için vi degen joyga yuridik sonmas, fizlik sonu tanlab qo'yasizlar. Ha, shundan keyin okey deb bosamiz. Short kredit. Short kredit 83-30 bo'ladi, ya'ni ustav fondidagi pay va ulushlar degan hisob tanlanadi, short tanlanadi. Buni ham subkontosi bitta. Ya'ni bu pay va ulush kimga tegishli bo'lsa, shuni tanlab qo'yasizlar subkontoga. Mana ta'sischilar papkasiga kirib tanlab qo'yasizlar. Demak 400 millionni 100% deb oladigan bo'lsak, buni 25% 100 million so'mdan iborat bo'ladi. 100 million so'mni kiritamiz. Endi ikkinchi ta'sischini kiritamiz. İkinci ta'sischimiz Rahimov Ibrohimjon, bu ustav fondini 75% qismiga ega, ya'ni 300 million so'm debitni basib, debit 46-10. Bunda ham mana ustav fondini ulush kimga tegishligini so'raydi. Ta'sischilar papkasiga kirib, debitni basib, Rahimov Ibrohim Yusupovich. Bunda ham mana yuridik lisoda albatta fizlik liso qilib qo'yishlar shart. Tanlab 83-30 yozamiz. Provodga shakllantiramiz. Buni ham subkontosiga o'sha ulushni egasini tanlaysizlar. Demak, summa 400 million 75% 300 million so'm bo'ldi. Provodga shakllangandan keyin mana summani tepada o'zi olib o'tadi hisoblab panasini. Hamma ishtiqi bo'lganingizdan keyin okey deb bosasizlar. Mana ruchnoy provodga shakllandi. Har bitta hujjat qabul qilingandan keyin mana bu burchakda yashil galochka paydo bo'ladi. Shunda provodga ko'rindi. Adres programma qabul qildi degan ma'noni bildiradi. Endi biz oborotka orqali tekshirib qo'yamiz provodkani, ya'ni 46 83-30 da 400 million so'm shakllanishi kerak. Buning uchun отчёт menyusiga kirasizlar-da, mana оборотный saldo ведомствосiga kirasizlar. Shu yerdan periodiga qo'yasizlar, ya'ni 1 yanvar 2021 yildan 31 yanvar 2021 yilgacha. Organizatsiya o'zimiz korxonani tanlaymiz va sformirovat отчётni bosamiz yoki mana bu yerda control enter deb bosing deyapti. Mana bosamiz. Mana bizning оборотkamiz paydo bo'ldi. Sinov balansimiz chiqdi. Sinov balansimizda mana оборотkamizda, umumiy оборотkamizda 400 million so'm shakllandi. Debit 46, kredit 83-30. Yakuniy qoldig'ida ham mana 400 million so'mdan оборотkamiz shakllandi. Endi 46-10 da bu 400 million so'mni egalari kim ekan deb bilmoqchi bo'lsanglar, shu summani ustiga 2 marta bosib, mishkani оборотный saldo ведомств по счету 46-10 ga bossanglar, mana kimlarni ulushi borligi bu yerda batafsil kengaytirib beriladi. Xuddi shuningdek 83-30 ga ham kirib, xuddi shu operatsiyani amalga oshirsanglar, mana 83-30 da kimning ulushlari turgani bu yerda batafsil ko'rsatiladi. Demak, ustav fondini shakllantirish operatsiya va operatsiya vizini ruchnoy orqali shakllanar ekan.